Magaslar bilan men Visco PUBG bo'laman. Bugungi videomizda klassik rejimda, arenada va snayperskida o'ynaymiz. Klassik rejimda 3 ta o'ynaymiz. 3 xil haligi nima deydi, zonalarda o'ynaymiz. Birinchi Erangel, keyin Levik, keyin Salok o'ynaymiz. Keyin arenaga kirganimizdan keyin bitta jamoaviy o'lim jangi o'ynaymiz. Bitta mashq arenasi o'ynaymiz. Keyin mana boshqa dedim snayperskiga kirganimizdan keyin bitta snayperski, keyin tezkor match o'ynaymiz 8 daqiqalik. Unda ketdik, birinchi arenada kichkinasidan boshlaylik. Sizlarga qaysi avtomat yoqadi? Kommentga yozib ketasizlar. Bakki uka. Чисто tanishga o'xshayapti. Agar sizlarga 5 minut 1 minut ham ketmaydi, ukam kanaliga ham o'tib obuna bo'lib qo'yasizlar. Ukam yana yaqinda Minecraft kanal ochmoqchi. Bilmayman, ochsang och dedim. FPS ozgina kam. Qanaqa telefon desalaring, Samsung A12. Men unaqa iPhone olishga hali qudratim yetmaydi. M24 hali ochilmaganda, agar M24 bilan yerdim shular. Bu bitta o'q bilan o'ldiradi, ko'pincha holda o'ldirmaydi. Mana o'zlaring ko'ryapsizlar bilan. Boshda men o'zi M24 ga qiziqmagandim. M24 yaxshi ko'rmasdim. Lekin Notshahan ko'rgandan keyin yaxshi ko'rishim o'shib ketdi. Вообще-то glazoglarda uradi Notshahan. Sizlarga qaysi snayperchi yoqadi? Mana masalan men ikkita variant beraman. Yo haligi nima deydi? Notshahan yoqadi yo balki Rizami? Qaysi biri yoqadi sizlarga? Riza, Notshahan, keyin nima edi u nomi? Esimdan chiqib ketdi. Yo Aslanboy T116 zo'rku. Qotib qopti biratimiz. Ya! Birat qotib qopti. Shu. Qaydan urdi? Ya, orqamda ekan kirisa. O'zim men uni o'ylayman bu yoqqa qo'yaq. Kim qanaqa PUBG o'ynaydiganlarga, kim qaysi avtomatda o'ynaydi? 416, M24 qaysi biri?
Kim kirisa, kim yaxshi o'ynaydi. ID'sini tashlasin. Nick kerak emas, ID tashlaylar. Men nick bilan yoza olmayman, bir xil ko'rinmas harf qo'yadi-ku, hamma bilsa kerak. Mana bir xil yangi kirganlar bilmaydi hali. Ko'rinmas harf E'ga, U'ga qo'ygan bo'lishi mumkin. Menga ID tashlaylar. Ya. Sizlardan like va podpiska kutib qolaman, yangi ochganman. Kanalda yangi ochganman. Like va podpiska istiyorum chiqmas. Ko'ribsizlarmi? Bitta o'q bilan oyog'iga tegsa ham o'lmaydi. Shu video agar aytdim-ku, klassik rejimda ham o'ynaymiz. Agar 5000 ta like yig'sa, keyin Erangel o'ynashni boshlaymiz. Keyin yaqinda ko'ramiz. Yutqazdik. Sizlardan like, podpiska kutib qolaman. Sizlar bilan podpiska bo'ldi. Agar mana shu video 5000 ta like, mayli 5000 ta, 2000 ta deyli, 2000 ta like yig'sa, keyingisini chiqaramiz. Shu bir oy ichida 10 ta bo'lishimiz kerak. Like, podpiska ishdan chiqmas. 100 ta obunachi, yo'q, 100 ta obunachi emas. Mana hozir oldimda ukam gapiryotibdi. Mayli, sizlar bilan podpiska bo'ldi. Kim agar druziya tashlamoqchi bo'lsa, mana ID rasmni o'chirib olasizlar. Keyin kommentariyaga IDlaring tashlanglar. Nick kerak emas, ID tashlanglar. Keyin men nima dedi, druziya tashlayman.